Assalomu alaykum hammaga. Ina, xudo xolasa, 38-do'kon, 34-do'koni bir qator уголок divanlarni, кухонный mebellarni bir qator обзор etamiz. Bizlarga ko'rib turgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Oxirida dim boshqachalari, dim yomon уголок larni ko'rsataman. Bizlarni kuzatishda davom eting. Kanalga obuna bo'lib kelsangiz, yana bitta galishtirib beramiz. Bitamizni 5,5 million sotib turardik. 5,5 million sotib turardik. 5 million so'm beramiz shuni. 5 million so'm shu ustlari bilan. Keyin ina bu крашеный divan. Qarishni. 3 2lik. Bu yoq tarafi 3 metr, bu yoq tarafi 2 metr. Bahosini aytadigan bo'lsak, 4 million 200 berib turardik, 4 million 3 million 800 beramiz. Bitish narxi. Keyin ina bu divanimizga keladigan bo'lsak, bu ham мокрый rak rangda, мокрый asfalt desam ham bo'ladi, go'y. Bu yoq tarafi 3.30, bu yoq tarafi 2.30. Ustallar ham dahshat. Bu qo'lqoqlarni qarasangiz, необычный. Bahosini aytadigan bo'lsam, shu 5,5 million sotib turardik. Hozirgi kunda 5 million so'm aytib beramiz. 5 million so'm. Keyin mana bu oq кухня miz 1 million 900 beramiz. Ya мокрый variant ham shu. Ya, xudo xohlasa, har xil rangidan bor. Ko'nglingiz yaqindan aytib ham rangini заказ beraverasiz. Shu oq deysizmi, qora deysizmi, qizil deysizmi, chiqarib beraveramiz ko'nglingiz yaqindan aytib. Nomerlarimiz 99lik 021 38 32, keyin boshqa nomerlarimiz ham bor. Ya do'kon o'zidan kelaverasizlar. Arkasındaki divan 3 milyon so'm. Bu yana bir bo'laki bor buni. Arkasındaki divanı. Hozir sig'may turibdi. Keyin yana bu 240lik кухня ni 2 million 800 beramiz. Ana element свет кухня ni 1 million 800 beramiz. Asan yana bu ajoyib кухня ni 13,5 million so'm. Sifatli qora akrildan tayyorlanib turibdi. Свет lari bor, bori bor. Olib borib установка si ichida. 13,5 million so'm. Ajoyib. Keyin arzonroq varianti kerak deydiganlar bo'lsa, kichkina кухня kerak deydigan bo'lsa, 1 million 300 so'm. Turmamiz bor. Turma 1 million so'm. Do'st ustuna vaj bor, kelib ko'raverasizlar. Keyin har xil кухня larimiz ham bor. Element свет bilan oqi kombinatsiya etib ishlab qo'yibmiz. Stollari qalin, 4 santilik sifatli kulankalarni olsak, yaltirab turadi, shishadek bo'lib, bu yerdan микротолковый pechka qo'yiladi. Balandini ana vash qo'yaverasiz. O'zingizga qulay bo'ladi. Shuning uchun ochiqroq etib ishlab qo'yibmiz. Bahosini aytadigan bo'lsam, 3,5 million so'm. Keyin мрамор variantda ishlab qo'yibmiz. 180lik кухонный akril, sifatına gap yo'q. Kulankalarni olmay qo'yibman to'g'risi. Kelgan vaqti uyingizga kimgadir yoqsa, olib borib bergan vaqt kulankalarni olib tashlaymiz. Bahosi akril bo'lgani uchun 2,5 million so'm. Ya, bu yerda мокрый кухня miz ham bor. Мокрый кухня miz 1 million 800 so'm. Keyin ina taxta свет dan deganlari taxta свет dan beramiz. Buni narxi bom 1 million 800 so'm. Laminat variant. Oqindan deganlari oqindan beramiz yine. Bitish narxi 1 million 800 so'm. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ya, 1 million 800 so'm bor. Keyin divanimiz ham bor. Divanimiz 3 2lik divan. Bu masakali varianti oddiy ustlari bilan 3 million 300 so'm. 3 million 200 atib beramiz. Hozir orqa do'konimizdagi bajaramiz, yana bir ko'rsatib beramiz. Ina bu divanimizni aytadigan bo'lsak, bu 3'e 2lik divan. Buni bahosi 3 million 600 so'm. O'tiradani prujin. 3'e 2. Bu tarafi 2, bu tarafi 3. Sifati zakoniy. Gap yo'q. Har xil xudo xohlasa kuyni zakadan rangda ishlab beramiz. Ina imindin kuxuni bu ham 1 million 800 so'm. Keyin ason yana bu 6 kursili narsa 1 million 250. Keyin ina bu kuxunimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, yerdan balandligi 2,5 metr, akrildan o'zingiz ko'rsatib turadi, shisha devor yaltirab turadi. Mo'ykasini o'yib beramiz, mo'ykasini qo'yib beramiz. 300 ming so'mlik mo'yka. Bahosini aytadigan bo'lsam 8 million 400. 8 million 300 aytib beramiz. Kanal obuna bo'lib kelsangizlar, xudo xohlasa yana bitta qaytib beramiz. Yana bu ko'rsatadigan bo'lsam, bu laminat variantda tayyorlanib turibdi. Bu ham ajoyib sifatli. Bu stol 4 santi, ila bu orqa ko'rsatganim ham 4 santi, buni 2,5 santilar ham bor. Buni bahosi 6,5 million. Yani ma O'zbekiston stol qo'yib yubka 2,5. Bunun bahosi 1 million 800. Va bu to'rtli stol qo'yilsa 200 ming so'm qimmatroq ko'radi to'g'risi. Ya 3 etajli kuxunlardan ko'p. Kimadir yoqsa shu rang shuni beramiz, bo'lmasa zakaz bilan ishlab beramiz. Nomerlarimiz 99lik 021 38 32. Yana bir nomerimizni ham aytamiz. 99lik yanlış verdim. 88lik 708 19 19. Keyin bez ruchka deganlara bez ruchka aytib ham chiqarib beramiz. Bu yoqsa buni beramiz, bo'lmasa zakaz bilan ishlab beramiz. Ya. Yuvajamiz xudo xohlasa ko'p. U yoqdan bor. U yoqdan uyilib yotibdi. Chimani nada bo'ladigan bo'lsa, zakaz bilan ham ishlab beramiz. Do'kon sal kichirgab turibdi. Yaxshi, yana balanddan ikkinchi etajdan vajamiz bor, shuni ko'rsataman.